Assalamualaikum ikrarlı izləyicilər, keşkinler xeyirlik olsun. Mən Adil Erzugur. Uyghur Tədqiqat İnstitutundan həminlərə səmimi salam yollayıram. Tərəfdə institutumuzun müdiri, şundaqla Hacettepe Üniversitesi Ədəbiyyat Fakültesi Tarix Qılmı Oxutucusu Doçent Doktor Erkin Ekrem müəllimlə tüzüb atqan xalqara vəziyyət və gün tərtib namlı proqramımızınki yeni bölümü uzunladı oldu. Biz bugünkü programda mındaq bir temisdə toxtunumuz. Amerika prezidenti Joe Biden'ninki Asiya ziyarəti. Amerika prezidenti Joe Biden Asiya ziyarətlərinə başladı. Yəni 20 bu ayınki 20. mayısın 22. mayısqacha Cənubi Koreya, 22. mayısın 24. mayıs sonralıqda Yaponiya və başqa dövlətlər ziyarəti oldu. Aldı bilan müəllim Joe Biden'ninki Asiya ziyarəti medialarda fərqli şəkildə oturuq qoyuldu. Ama sizce Joe Biden'ın bu qatımki Asiya ziyaretindeki tük məqsədi sadə nə? Hem de Asya meselesi diyen vakti de çokun bu Xitay merkezlik bir mesele buldu. Bu da Joe Biden'ın ki ziyareti, bu da öz vakti de 2009'da şu Obama'nın ki hakimiyet işini kellendi, ki Xitay'ın ziyaret kılındı. Bu vakti de şu Obama'ma mandabit yapmak gibi. Yani bu Xitay Amerikalılar rakip olandı ya ki hemkarlık dost olandı. O nonla ölçeğimizde. Digendek aslında Obama'dan bugünküce Xitay Amerikalılar bir hemkarlık dostluk bir münasebetini kuramadı. Demek ki bunun için ki Amerika'nın ki Asya siyaseti, hatta şu yaşar boyunca siyasetinde Xitay'ın ki şu siyasetin merkezinde bulunduğunu gösteriyor. Bulukma şu Trump hükümeti vaktinden itibaren Amerika'nın ki milli havuzsuzluk strateji hücretinde esasen şu Rusya ile Xitay'ın Amerika'nın ki menfaatine çırpındığını ve Amerika'nın hazırda mevcut ornuğa meydan okuyduğunu yine ifade kılgan. O Joe Biden hükümeti maaşında karab geldi. Şununla bu Asya'daki bu ziyareti, unutmamış Kore ve Japonya ziyareti, burunki kargancakta vakit heli uzun. Misalga burun bu Asya ziyareti de her bir devlette bir gün ya ki 2 gün kalan. Bu da 6 gün boyunca Asya ziyareti de şu iki devletin ziyareti. Bu cetten digende Asya'ya ekmek bir vatanlığını mı gösteriyordu? Meyli şu siyasi cetten Japonya ve Kore'nin, Cənubi Kore'nin yeni bir tartış meselesi var. Bulupma Japonya hem de şu Xitay'a karşı Amerika'yla hemkarlık kılakanını kinki yılları görüyordum ama Cənubi Kore biraz lıngıldaktak mı tırnakmışı gibi. Şununla bu yeni sayılanan Kore Cumhuriyeti ile ihma inak sözleşiş, aranışış meselesi zörür bulunuyor. O havfsizlik cetten yükselgen Xitay'ın ki Asya Tinç Okyanusu'da bazı havfsizlik xatarlıklarını peyda kılıyordu. Misalga Tayvan'a tekiz selişi ve Asya Tinç Okyanusu'daki devletlerde bizim işi dilinde. Bu Amerika'nın ki bu rayondaki menfaatine ziyan bir olduğunu düşündü. Bundan başka iktisadi ve ticaret cettimi yeni bir teşkilat kuruşunun ki aldı bu Japonya ile birlikte ortaya koyulan Hind-Pasifik iktisadi ramka degen bir teşkilatını kuruşta tırışıyordu. Çünkü Xitay Asya rayonunda yani bulutma Asya Tinç Okyanusu'da güçlü bir iktisadi gücü var. Bunu tamponlaştırış için hem de Amerika'nın kema işçide boğan, tesir gücü boğan bir teşkilatını kuruşta tırışıyordu. Bu da uz vaxtında Obama TPP degen yani Trans Asya Pasifik hemkarlığı degendeydi. Bu da Trump hükümetinin ki Hind-Pasifik stratejisi degen planına okşaydıran bir Hristiyanlık anıdır. Şununla bu ziyaret Amerika için mühim olan dek Japonya ve Cənubi Kore için mühim.
Ve şundaqla, yani şu ziyaret vaqtida Hindistan, Avustraliya, Amerika, Japonya mı 4 taraflik bir yığın qilmoqchi. Bu esasen xavfsizlik bilan munosabatlik, yani bu xavfsizlik deganda yana Xitoyga qarshi. Shunga bu Yevropada NATO ve Avrupa devletleri bilan birlikte Rusiyaga taqobil qilish pozitsiyasini şu Asyada mı Xitoyga qarshi shunaqa bir pozitsiyasini ko'rsatishga yoki haqiqiy bir tashkilotni shakllantirishda tirishayotgan bir ahvol ko'rinyapti. Oğlum bu ameliyatı Japonya ve Janubiy Koreyaniki Xitoy bilan bo'lgan munosabatda, bu savdo munosabatda savdo hajmi intayin cho'ngandi. Hozir siz biraz o'rin deb o'tgandek Janubiy Koreya lingil taqdi. Shu amaliyotning sababi savdo Xitoy bilan o'rtasidagi manfaat munosabati. Muştaq o'tirdilik ham qo'shnilarchilik munosabat va hem iqtisodiy munosabat va hem savdo munosabatda. Shunday bir munosabat bor turib, Amerika, Japonya ve Janubiy Koreyaniki Xitoy bilan emasda, yakroq Amerika bilan hamkorlik o'rnatishga to'siq bo'lamdi bo'lmamdi. Hamda bu Japonya ve Janubiy Koreya Xitoy bilan ilib borgan tijoratda, iqtisodiy hamkorlikda foydasini ilayotgan davlatlar. Bu hozirgi ahvol qaragan chog'da, ya'ni xavfsizlik manfaati va iqtisodiy manfaatdan ig'ir besiyotgandek ko'rinadi. Shuningga bu Xitoyni bir tehdit deb ko'rgachga, mayli Xitoy buni xato yo'q Amerika bilib turib bizni ishlatadi degan bo'lsa, ammo boshqa davlatlar Xitoyning qilmishiga qarshi ashuna ansirgan bo'lsa, aslında Xitoy boshida buni hal qilish lozimdi. Ya'ni bunda bir xatarlik, tehdit yo'qdi. Ammo Xitoy bu tuzukroq bir javob beramagandan keyin ya tushuntirishda ojiz qolishda, bu Amerika bilan hamkorlik qilishningki yo'lining to'g'ri bo'lganligini Japoniya bo'libmi, buni tanlagan gap. Misolga Hindiston bo'lsa, Xitoy bilan bo'lgan munosabatni buzishni xohlamaydi. Bu misol orasida nurg'un masalalar bor. Şu meselege nima qarmay Amerika bilan texnik chunqur, texnik keng ko'lamda bir ittifoq qurishdanmi yiroq turyapti deydi Hindiston. Shunga Amerika bu Hindistonni yengib tortishni xohlaydi va shu Avstraliyani ham yengib tortishdi. Tabii Avstraliya ham Amerika bilan birlikda hamkorlik qilayotganini ko'ryapmiz. Shunga bu ba'zan ikki xil ziyon bor, ammo qaysi ziyon ig'ir bo'lsa, hamda ashniga qarab siyasetini ilib bordi. Demek ki bu devletler iktisadi cihetten Xitoy bilan munosabati bo'lgan taqdirda ama xavfsizlik cihetten Xitoyning tehdidini his qilishga Amerika bilan hamkorlik qilishning yo'lini tanlagan bo'ldi. Hozir bu Rossiyaning Ukraina tajovuz qilishi amaliyotda hozir o'sha urush bo'layotgan bir paytda Joe Biden'niki Osiyo ziyarati shundaqla Japonya ve Janubiy Koreya shundaqla Hindistonniki Xitoyniki tehdidini ansirab, balkim Xitoymi bu Rossiyaga o'xshash bir qilmishlarni bulunib qolsa, degan bir maqsad bilan yakroq Amerika bilan bexatarlik sohasida hamkorlik o'rnatishga bir turtki bo'ldi deb qarashga bo'ladimi, bo'lmaydi? Qarashsa bo'ladi, chunki keyingi yillarda Xitoy shu bo'lib Tayvanga bo'lgan ismlar, tahdidlar kun sari kuchlanadi. O'zininki har xil harbiy kiyimlarni Tayvanning atrofiga yo'llab, undan keyin urush aeroplanlarini uninki rayonlarga yo'llab turib, bism ishlatdi. Shunga bu Amerika Xitoyma shu Tayvanga bir hujum qilishning ehtimoli bor degan tushunchadan. Bu shunga Tayvanni kuchlantirish, ya'ni hech bo'lmasa Xitoyga taqobil turadigan bir kural gücünü güçlendiriş. Ne ta'kidlayapti? Yani Xitoy ming undaq emas desimi, hamda buni Amerika tarafı ishondirmayapti. Amerika'nınki Joe Biden'ınki shu Osiyo ziyaratidan evvel misolga Xitoyninki shu tashqi ishlarga mas'ul bo'lgan davlat konseyininki a'zosi bo'lgan
bu yancıçı Amerika hükümetininki xavfsizlik cehdeki bu meslekçisi Sullivan bilan köreşti. Köreşken çağdama yanım şu Tayvan meselesini kılığa ettirip Tayvan meselesi bizim içki mesele sen Amerika aralışamaysa degende qattiq gapni deydi. Shundaqla Xitoyninki tashqi ishlar ministri Wang Yi shu Koreya tashqi ishlar ministri va Yaponiya tashqi ishlar ministri bilan ko'rishdi. Ko'rishgan vaqtda buni shu Amerikaninki buyrug'i bo'lmanglar, Amerikaga bo'y egmanglar. Amerika bilan bo'lgan bu yaqin munosabat Xitoyga bir tehdit shakllanmasin deb shunday yipiqliq bir şekilde bir tehdit mi kılıvadı? Bütün şu tehditler tabii bir ahvalda hem de bu Tayvan olsun, Japonya, Janubi Kore olsun bular ama bir ensireshning ichida karşı. Yani bunda deb kelgan chog'da Xitoy Amerika Osiyo Tinch okeanida o'zining siyosiy shu mutafiya xavfsizlik chetda bir kuchni tiklasa bizga tehdit bo'ladi deb his qilg'achda u tehdit bo'lmasin deb ondan keyin albatta degan davlatlarga bism ishitish va yoki bir shaklda tehdit silishima yanala Xitoyninki Amerikaga qarshi bir tehdit deb shunday tushunishga zorlaydi. Unda bo'lgandan keyin hozir shunday bir qiyin bir murakkab bir ahvol bo'lib qoldi. Xitoy bir jihatdan o'zini xavfsizligini qo'llashga tirishyapti ama tirishgan jarayonda degan gap so'zlari bir tehdit shakllanadi. Bu tehditni olganlar endi Amerika bilan hamkorlik qilsak bo'lmaydi degan bir o'yga kelib va buningki ba'zi amaliy faaliyetlerini ilip yürüyordu. Bu ağan sırrı, bu faaliyetini devam kılan sırrı Xitoy texmi ansiravardı. Yani bundan bir çember şeklinde bir meseleye aylanıyordu. Eğer de bu işki Amerika Xitoy arasındaki bu jireklik münasebeti devamlı kıldığan olsa, undaqda hem de nurgun adamlarını davatkan soğukça, ikinci kötülük soğukça, ya ki başka bir isim koysun hem de İki devletinin arasındaki bu küreşler başka devletlerinin taraf turuşunu yani misalga Amerika'nın yenide Fransızlar ya ki Xitoyning yenide Fransızlar degan ahvolni zorlab qo'ydi. Shunaqa misalga Singapurdagi devletler deydi yani sizlar urushmoqni jidal chiqarmanglar. Biz nima ikki devletning birisini tanlanglar, bizni zo'rlamanglar degan gapni qilyapti. Yani bu mürekkepleşiyordu da Asya Tinch okeanimizda. Bu kelgusinde qaysi tarafga qaratmangdi, yomon tarafga qaratmangdi yoki bu tuzlik mangdi, hozir buni aniq bilish biroz qiyin. Ama bir narsa haqiqatdir. Bu bo'lsa Amerika bilan Xitoyning orasida dialog yo'li bilan, siyosiy yo'li bilan, diplomasiya yo'li bilan nurg'un masalalarni hal qilishniki ihtimali bağımsız azalıyor. Hükümet erkeman deb ötkende bu Joe Biden'ın Asya ziyaretinde bu medyada nurgun gün tartışmaların varlığında vardı. Birincisi şu, biz de ötkende Xitoy, Hindistan, Şimal Kore, kısa hamkorlik, shunaqla Ukrayna meselesi. Elbette erkeman deb ötkende Ukrayna meselesi alburun, yoki Rossiya Ukrayna meselesi urushi. Dünya sodasininki bo'pmiliqi teminleş cihetki zincirge eğri derece zarbe bererek bir analizle çıkartıldı. Yani bu şu meselelerinde bu Janubi Koreya, Japonya qatorliq davlatlar bilan qanday şekilde hal qilish meselesi var. Bu qatimki Joe Biden'ın asosli kun tartib moddalaridan biri bo'lishi mumkin. Chunki ishlab chiqarish bor dunyoda, lekin ta'minlashninki eğri derecede qiyinchilik duch ko'rayotgan haqida ixtisosshunoslar ta'kidlayapti bu masalada. Ma'lum shu sizlar o'tganda Elbette bu Ukrayna Rusya urushdan bekrak. Bu mu intihar bu mesele Joe Biden'ın ziyareti noktasıdır. Xitoy dediniz. Undaqda şu ziyaretninki nishoni olgan Xitoy. Joe Biden'ın ziyareti qandaqroq inkaslarni qaytarish mumkin yoki Xitoy medialarida bu vaqt qandaqroq xabarlar chiqyapti? Hamda Xitoyninki rasmiy ovozida bundaq bir harakat yoki bundaq bir ittifoqlar üçüncü bir devletke ziyan vermezlik lazım.
davadıdır. Bunun deyişi hem de Xitayga ziyan buyurduğun hakkında işler olması lazım değil. Ama ben diyendek bu iktisadi hamkarlıkның ki o planında aslında Xitayның ki şu işlep çıkarış tedarik zincirini Xitayga bağlanıp kılışının xatarlık olganlığını ve özara yeniden bir tedarik zincirini kurup çıkışının ki planını var. Eğer de bu kurup çıkan takdirde Xitayның ki şu bütün dünyaya çıkan bağlanan şu tedarik zincirine bozuldu. Bozulgandan keyin Xitay şu iktisat chettinma teknoloji bilan ishlab chiqargan mahsulotlarning ki dunyoga setishimi qiyinlashdi. Yani bunda degan chog'da Xitoyninki iqtisodiyligima ig'ir bir zarba berdi. Yalnızla xavfsizlik chetdagi bir ahvol emas. Yani belki Xitoyga xavfsizlik chetdan ism ishitish bilan to'xtab qolgan bo'lsa, ammo o teknoloji, iqtisodi, ticari chetda Xitoyni cheklaydigan bir ahvol bor. Shuningga Xitoy bu ziyoratdan nayta ansirayapti. Kelgusiga qarta Xitoyni bir qiyin ahvolga tashlab qo'ygan bir ahvol o'tirib chiqyapti. Xitoy buni cho'qim oldini olish uchun kirishimiz deb tilga ilyapti. Ammo Xitoyning matbuotlari qaraydigan bo'lsak, ularning Joe Bidenning ziyoratini ba'zilari shanko qilgandek so'zlarni ifoda qiladi. Bular baribir qismi hech ishga yaramaydi. Bular shu varang churunga qilaoladi. Varang churun bilan Xitoyni qo'rqitadi. Ba'zilari deydi bu da bizga dushmanlik qilib ko'rsatdi Amerika. Bu dushmanlikni ko'rsatgan qirg'inchoqda bizmi dushmanlik bilan unga qarshi chiqaylik degan ifodalar bor. Yani bu mayli Xitoyning matbuotidan bo'lsin, mayli bu Xitoy hukumatining ovozlari bo'lsin, bu ikki yani Amerika va Xitoyning orasidagi munosabatning normallashishga qarshi bir foydasi yo'q. Ama Xitoy Amerika bilan qanday bir munosabatni ilib berish chetdimi, yeni bir fikr va yeni bir chora tepilmagandek turdi. Çünkü Xitoyning düşüncesi şu, biz Amerikaga ma'qul desak, Amerika bizni texmo bozadi. Amerikaga qattiq taqobil qilsak, Amerika bizga qattiq taqobil qildi. Bu ikkisining qaysi o'ng, qaysi yaxshiroq, işte Amerikaga qarshi chiqish bu eng yaxshi bir tanlash bo'ladi degandek, üçüncü bir xil tanlashni topamayapti. Aslında meseleni hal qilishda nurg'un yo'llar bor. Nurg'un uslublar bor. Ama şu ikki xilga bog'lanib qilib, Amerika bilan bo'lgan bu yirik munosabatni hal qilolmayapti bu Xitoy. Amerika bo'lsa, men bu jahonningki hokim davlati mening o'rnimni olaman deb yuksalib kelyapsa, men bu o'rinni sana bermayman deydi. Xitoy deydi, men deganni yuksalgan bir davlat, hozir iqtisod jihatdan o'lchagan chog'da men ikkinchi davlat. Sen bana hürmet kılsa, benim degan gapimga kirsa, menimki menfaatime qo'llab yursa yoki hurmat qilsa deb bu talash tortishni qilyapti. Shuni qarag'an chog'da bu ikki tarafningki munosabatlari yana bir mazgil yiriklashib davom qilgandek turdi. Yani sizin bu gapingizni men tushunganim mening bo'ldim. Xitoy milliy Amerika bilan bo'lgan munosabat olmasin yoki Yaponiya va yoki Avrupa ittifaqlari bilan bo'lgan munosabat olmasin, lekin dunyoning bekitgan bir qoida va diplomatik an'analari bor, tuzumlari. Buni zaten yaxshi biladi, bilmaslik mumkin emas. Lekin pozitsiya masalasi og'ir bir masala ko'ryapti hozir. Chunki masalalar qilgan vaqtida bakroq shu diplomatik qoida usullar bo'yicha emas, o'zining ko'nib qolgan bu an'anaviy diplomatik tushunchasi bilan siyosiy an'anaga asosan madaniyat an'anaga asosan qilib turdi. Çünkü iki xilla pozitsiya tutduğumuz hozir. İki xilla 3-cü, 4-cü, 5-ci, 6-cı talaşı chuqum bor. Şu hozirgi masala iki xil pozitsiya. Yani masalalar qilolmaydigan, lekin masalani texnik murakkablashtiradigan bir pozitsiya deb tushundim men buni. Shundoq. Misolga Deng Xiaopingning vaqtida dunyo bilan biz tinchlik munosabat quramiz,
Hatta Birleşken Devletler Teşkilatı'da mında gapni degan. Ertugün Xitoy kuchlansa, dunyoga tehdit soldigan bo'lsa, dunyodagi davlatlar hammasi birlashib Xitoyga hujum qilsin degan. Bunda gapni degandagi nurg'un davlatlar xotirjam bo'ladi. Ammo Deng Xiaoping'ninki bu Taobong Yanfu degan bir siyosati bor bu. Ya'ni jim turib, xalqlarni o'qatmay turib, ishlarni qilish. Ve aksi yanı bir gap var, yol soğuğu deydiğim. Yani bir işlerini kılış lazım. Bu gap sözler dünyaya bir teklif olmadı. Hem de dünya bile tinçlik yolu bile işgal kılımız, karlık kılımız, ticaret ve iktisat çekti. Neydi bir bir devlet. Ki obrazını sızıp edemdi. Şununla bu dünyama pek Xitay'ını bir teklif hep görmedi. Bunun için ki la olsun, meyli can zamin olsun, o biraz biz giden çoğun hayatımız, yukarı hayatımız, biz giden çoğun devletten gider eder. Aslında bir pozisyon kösesi ama Deng Xiaoping'in ki o Taobong Yanfu giden siyasetinden de ayrılmadı. Bu Jintao kegen çağdama jim durup işini kılışka kılıştı. Hatta deydi bizimki Xitay yükselgen bile misalga deydi tabavetini şu nüfuska çaşkan vaxtıda bizimki gücümüzün aciz kalıdı. Halbuki Xitay degen devlet kapitalist devlet. Yani devlet vay, devlet güçlü. O pulunu halkına hiç çıkarmaydı. Hem de manda bir gapni tek çıktı deydi. Misalga bizimki nüfus köp boğaçka. Başka devletlerde deyli ki 10 mesele boğan olsa, bizimki nüfus köp boğaçka bu 100 mesele boğaçka. Şununla bizden nurgun meselelerimiz var, onlarını biz halkımıza olmaydı. Bütün bu gaplar hem de dünyayla talaşmayımız. Cihangir devlet bolumuzda talaşmayımız. Digen dünya mağmuşunda Xitay digen neçe yıllık medeniyeti var, isi bir devlet. Dünyaya tehdit samaydı ki, tinçlikini kalaydı ki, tem beraberlik, hemkarlık kılışının yolunu izler. Şimdi rahat isim işletmeyen bir siyasetini Türkiye'de başka devletler mesela işlendi. Ama bu Xi Jinping gelgenliğinle 2013'te yeni İpek Yolu stratejisini oturttu. Ona bir strateji de ilan etti. Keyin onunla olduysa bu gapda xatarlik bir gap bo'lganligi buni bir proje deb baktı. Ondan keyin buni bir chaqirish deb baktı. Ama başka devletler bunu düşendi. Xitay Cihangir devlet oluşu için şu yeni İpek Yolu'nu bir esas kılıp körgenliğini kördü. Ondan keyin 2015-16'dan keyin biz garipliklarının ki kıymet karşılığını kabul kılmayız. Bizge ondaki ügütüp yüzümüzün dep koptu. 2016'dan keyin biz garipliklarının ki şu marif sistemini, medeniyet kültürlerini kabul kılmayız. Biz öz aldığımızda bizimki nimemiz var deydi, kıymet karşılığımız var deydi. İşin çok katı bir şuvardek bir kıymet karşı var. Yani biz garipler maslışıp yaki hemkarlık yaki dostane içinde yaşamayız diyenle ilan ediyor. Olup mu 2017'de Xi Jinping'in 19. Parti kurultayda Xitay'ınki kudretli devlet bölüşünün 3 basmışlı stratejisini oturttu. Hem de en ahırki nişanı Cihangir devlet bölüşü. İkinci basmıştaki nişanı en kudretli devletler ten bölüştü. En kudretli devlet Amerika olmalı. Şu Amerika ile ten bulup ve kim Amerika'nın ilişki gidiş. Bunda digenden kim başka devletler hatarlık his kıldı. Yani bu Xitay güçlengenliğin o güçten faydalanış lazım. Ama bu güçünü halklarga tehdit silişnin ki güçüge aylandırış mı? Ya ki bu güçünü dünya halkıyla ortaklaşış mı? Ya ki bu güçten faydalanıp Xitay'da islahatını ilip biriş mi? Misalga siyasi cetten, iktisat cetten, kanun cetten, cemiyet cetten, marif cetten bu islahatını ilip biriş mi? Ama Xi Jinping tehdit silişini taladı. Şununla bu tallaş Amerika'daki garip devletlerini ensireshga saldı. Ve garip devletlerinin ki kıymet karşılığı ama hürmet kıymeti.
Çünkü g'arbliklar shu bizningki bozorni, bizning pulimizga ko'z tikkan edi. Azroq bir manfaat bersak hammasi jimqidi deb tushundi. Ve ama shu qimmat qarash masalasiga kelgan chog'da g'arbliklar hamman Xitoyga qarshi chiqadi. Misol Uyg'ur masalasida Yevropa birligi bo'lsin, Amerika bo'lsin, ular Xitoyga bosim ishladi. Xitoy 2-3 qilib bularga qaytolgandan keyin bu g'arbliklar tushundi. Bu Xitoy jonni so'raydiga, bizning qimmat qarashga hurmat qilmaydiga, bizni yot ko'rdigan, bizni past ko'rdigan bir Xitoy paydo bo'lgan o'xshaydi-da. Shunda ansirashlarning ichiga kirdi. Shunga bu Xitoymi bu jihatdan bir tuzukroq tushundirish beradigan ekan va hozirgi shu yiriklik munosabati davom qilib, hozir Amerika, Osiyo Tinch okeani yoki Hind Pasifik degan rayonda siyosiy, diplomasiy, xavfsizlik, mutafiya her sohada o'zining qo'shinlarini qurishga tirishyapti. Xitoymi bosh kelmayman deb, o'mi o'zining sherik davlatlarini, yaqin davlatlarni yeniga tortib qilyapti. Shuningga bunda qilaversa har ikkita tabiiy ahvolda hamda kelgusindagi yiriklik emas, yiriklikdami o'tib ketgan ba'zi qiyin bir munosabatlarni shakllantirgandek turdi. Olim hozir bu Joe Biden'daki Osiyo ziyaratining maqsadini analiz qildi. Shunaqla Xitoyninkimi har xil pozitsiyada bo'lganligini, bularning ikki nuqtaga yig'inchoq qilamiz. Undaqda Joe Biden'ning bu qadam Osiyo ziyoratini biz Sharq Turkiston va Uyg'ur masalasidan qandaqroq bog'laymiz yoki qandaq ta'sir ko'rsatadi? Amerika bilan Xitoy orasındaki bu yuqorida deb o'tgan bu yiriklik munosabati tabiiy ahvolda Sharq Turkiston masalasiga bir stratejik bir fursat yaratib berdi. Gerçi Amerika tarafı, G'arb tarafda Sharq Turkiston Uyg'ur meselesini bir qimmat qarashga bog'lagan. Ya'ni inson haqlari, demokrasiya degan meseleге bağlangan bo'lsa, kelgusida agarman degan o yiriklik munosabatidan texnik qiyin bir munosabat o'tib ketgan vaqtida Sharq Turkiston meselesi belki bir stratejik meselesiga aylanishi mumkin. O aylansama Sharq Turkiston davosiga texnik yaxshi bir fursat yaratib beradi. Ama Xitoy Amerika arasındaki munosabatlar yumshoq yo'q, do'stona munosabatlarga aylanib ketsa, u vaqtda Sharq Turkiston davosi uchun abatman degan stratejik fursat o'ma ajizlaydi. Shuningga bu Amerika yoki G'arb davlatining Xitoy bilan bo'lgan munosabati Sharq Turkiston va Uyg'ur masalasini ciddi bir şekilde bağlaydı. Mushunday ciddi şekilde bağlaydı dediniz ya. Konkret bir iş misallarını bir tushuntirib bergan bo'lsangiz. Ben degandek ikki tarafning munosabati yaxshi bo'lib kelsa, o vaqtida Uyg'ur davosiga ziyonli bir vaziyat yaratdi. Sharq Turkiston masalasi xalqaroning kun tartibida jiroqlashib qilishi mumkin. Ama eğer de yirikleşip texmi qiyin, texmi murakkab bir meseleге aylangan taqdirda, Sharq Turkiston meselesini bir strateji meselesiga aylantirgan taqdirda, Tibet, Tayvan, Hong Kong, Uyg'ur meseleler hammasi bir siyasetninki vasitasiga aylanadi. Yani bir kozurga aylanadi. U vaqtida bu kozurlar Xitoyga bo'lgan bisim texmi ig'irlashadi. Xitoy eğer de qattiq qo'llik bilan qarshi chiqman deydigan bo'lsa, u vaqtida Sharq Turkistonliklarningki yo'l bo'lishi, mustaqil bo'lishig'ima texmi bir foydali ahvol yaratgandek, mustaqil bo'lishiningki ahvolini tezlashtirdi. Aziz ko'rmanlar, biz bugungi programmamizda Joe Biden'ninki Osiyo ziyarati muzokara qilgandan boshqa Xitoyninki Joe Biden'ning bu qatimqi ziyaratiga qandaqroq inkoslarni qaytarish mumkinligini, shundaqla Xitoyninki buningki qandaqroq bir qadam oldiga qadam so'zlab o'tgan bo'ldik. Balki ma'lum analiz uchun ko'p rahmat. Men rahmat aytaman.